Assalomu alaykum. Mana biz hozir Baliga Kuta degan rayoniga yetib keldik. Bu o'sha shopping, barlar, kafelar, diskotekalar joylashgan ko'cha ekan. Razlyukasini odamlarga ma'qulroq keladi menimcha. Bu ko'cha hamma o'sha restoran, barlar hammasi mana shu ko'chada joylashgan. Biz shu ko'chada. Hattoki nafaqat barlar. Ya'ni massaj va etib bo'lmaydigan narsalar ham ma'lum joylarni aytmay qo'ya qoq. Odamlarning xayolini buzib. Ertaga o'sha turistlarni oqimi aynan dostopримечательность bor joyga boramiz. O'sha joylardan lavhalar tayyorlab, sizlarga bugun etib charchadik. To'g'ridan-to'g'ri reyd qilib Narita, ya'ni Tokiodan Baliga qo'ndik. Masofasi juda uzoq. U yerda charchadim. Masofadan tashqari bu registratsiyadan o'tishgan bir 15 km uzunligidagi odamlarni yonida turish kerak ekan. Bu yerdan qaytayotganda albatta aeroportda shu uzilishlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rishguncha.